بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu haqlarida suhbatimizning davomini davom ettiramiz. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu sahobai kiromlar ichida infoq masalasida internetimiz pas, shunga suhbatlarimiz bo'linib qolyapti. Demak, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu haqlarida suhbatimizni davomini gaplashmoqchimiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatni manfaatli qilsin. Sahobai kiromlar ichida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu har tomonlama peshvo zotlardan hisoblanadilar. Infoq masalasida Nabiy sallallohu alayhi va sallamga yordam berish, islomga da'vat qilish, ilmiy bahs bo'lsin, qurolli qital jang mujodalasi bo'lsin, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning yonlarida u kishiga haqiqiy sahoba bo'lib, yordamchi bo'lib peshvo zotlar sirasiga kirgan zotlardan biri hisoblanadilar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda peshvo zotlarning qilgan yaxshiliklariga boshqalar yeta olmasliklarini ishora qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zam darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Sadaqallohul azim. Sizlardan fathdan oldin infoq qilgan, ihson qilganlar va Alloh yo'lida jangu jadal amaliyotini qilganlar ulug' darajaga ega bo'ladilar. Fathdan keyin bu ishlarni qilganlardan ko'ra, deydi. Mana shu oyati karimani ulamolarimiz shunga o'xshagan oyati karimalarda as-sabiqunal avvalun, ya'ni ilk musulmon bo'lgan peshqadam sahobalarning fazilatlari boshqa keyin musulmonchilikka qabul qilgan, fathdan keyin islomning shoni shavkati rivojlangandan keyin islom haqida, uning yordami haqida jonini molini fido qilganlarni avvalgilar bilan barobar emasligiga dalil qilib keltirishadi. Ha, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu iymon keltirgan paytida u kishi iymonni samimiy suratda keltirdilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga haqiqiy sahoba bo'ldilar. Qur'oni Karim hattoki u zotni sohibuhu dedi, ya'ni sohibi, suhbatdoshi deb nomladi, zikr qildi. Qur'oni Karim sahoba sifatida Abu Bakr Siddiqni eslaganligi Qur'oni Karimning oyatida sobit bo'ldi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning infoq masalasida, ihson masalasida ham boshqa sahobalar u kishiga yeta olmasliklarini rivoyatlarda ko'rishimiz mumkin. Imom Termiziy sunanlarida rivoyat qilgan hadisda Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizlarga sadaqat qilishligimizni, pul, mablag' ma'nosida ihson, Alloh yo'lida pul sarflashligimizni so'radilar, buyurdilar. Mana shu mening mol davlatim ko'p paytiga to'g'ri keldi.
payg'ambar alayhissalotu vassalom bizlarni ehsonga sadoqatga buyurganlarida meni qo'limda ko'p moli davlat bor edi va o'yladim deydilar abu bakr siddiqdan bu safar o'taman dedim deydilar chunki har doim yaxshilikka musobaqa qilib abu bakrga yeta olmasliklaridan shikoyat qilardilar sahobalarning shikoyatlari yaxshilikda musobaqaning ortidan bo'lardi sahobai ikromlar yaxshi amallarning ortidan ya'ni musobaqa qilishlikda yutqizib qo'yilsa tashvish qilishardi bugungi hayotimiz bilan sahobai ikromlarning hayotlarini solishtirsak yuzlarimiz qizarishi kerak xijolat bo'lishimiz kerak bugun biz o'zimizning musulmon birodarimizni imkon qadar xatosini topib uni mushrikka chiqarib uni xoyinga chiqarib uni ustidan tuhmat qilishlik bilan musobaqalashib turgan birodarlarimizni ko'rganimizda naqadar sahoba ikromlarning sunnati saniyalaridan uzoqlashib ketganligimizni sezishimiz kerak. Bugun bir musulmonni mushrik deyishlik, bugun bir musulmonni xoin deyishlik, bugun bir musulmonni ustidan tuhmat bo'xton gapni tarqatishlik yuzini berkitib olgan holatda, o'zini chekiga tortib olgan holatda amalga oshirishlik oson ish bo'lib qoldi. Qo'rqmayapti odamlar, xijolat qilishmayapti. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan mablag' ma'nosida peshqadam bo'lib o'tib ketishlikdan tashvish qilardilar, ya'ni shuning tashvishida. Mana bu musobaqada men oldinga o'tishim kerak degan tashvishni qilardilar. Shunda aytadilarki, molimni yarmini ko'tarib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldiga oldilariga olib keldim. Faqolla nabiy sallallohu alayhi vasallam ma abaqayta li ahlik ayolinga, ahlinga, oilangga nima qoldirding dedilar. Faqultu mislahu. Olib kelgan narsamning ayni o'zi qoldi dedilar. Yarmi ya'ni Farazan deylik, 100 ming pullari bo'lsa, 50 mingini ko'tarib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilariga olib keldilar. Qancha qoldi dedilar? Shuni yarmi qoldi dedilar. Qarab tursam deydilar, ata Abu Bakr bi kulli ma indahu. Uydagi hamma narsani ko'tarib ketdi Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Faqala ya Abu Bakr ma abqayta li ahlik? Ahlinga, oilangga nima qoldirding deb Abu Bakrdan so'radilar. Qala abqaytu lahumulloha va rasulahu. Ahlimga Alloh va uning rasulini qoldirdim dedilar. Shunda Abu Umar aytadilarki, qultu la usabiquhu ila shay'in abada. Biror narsada Abu Bakrdan bu yaxshilik ma'nosida o'zib ketolmadim, oldinga o'tib ketolmadim deb tan olgan ekanlar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning mana bu fazilatlarini muhaddislarimiz rivoyat qilishgan. Imom Termiziyda rivoyat Abu Davudda ham bu rivoyat bor ekan. Imom Tirmiziy qola hasan hadisun hasanun sahih degan ekanlar. Imom Tirmiziyning uslublari bor, hadislarga hukm aytib ketadilar. Demak, bu hadis sahih hadislardan ekan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning sahoba ekanliklarining e'loni ochiq-oydin Qur'oni Karimda ham kelgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam musulmonlarning Makka davrida o'ta og'ir vaziyatda qolib ketganlarida hijratga buyuradilar. Musulmonlar hijrat qilib Madinai Munawvaraga ko'chib o'tishlarini, undan oldin Habashistonga hijratlarini buyurgan paytlarida Nabiy sallallohu alayhi va sallamning oldilariga Abu Bakr Siddiq keladilar va menga ham ruxsat berasizmi? Men ham hijrat qilaman. Deganlarda yo'q, siz sabr qiling deydilar. Va mana shu sabr qiling deganlarining ostida birga hijrat qilishlik rejasini aytadilar. Bu hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni o'ta xushnud qiladi. Ataydan ikkita otni boqib alohida hijrat uchun tayyor turadilar. Har doim o'sha otlariga yaxshi qarab, qachon hijratga buyruq bo'lsa, birga ko'chishlik uchun kutib o'tiradilar. Va bir kun vaqti keladi, hijrat uchun Nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan birgalikda yo'lga chiqishadi. Yo'lda Savr g'orida 2 kun, 3 kun
turishadi. Savr g'ori Makka-i Mukarramadan Madinaga qarab ketaverishda emas. Savr g'ori Makka-i Mukarramadan Madinaga qarama qarshi tomonda. O'sha tomonga borib, g'orda 2 kun, 3 kun, bir qancha muddat mushriklarning izlarini, ya'ni mushriklarning fikrlarini chalg'itishlik uchun, ya'ni bu ya'ni rejani tuzadilar. O'sha paytda Hafsa onamiz radhiyallohu anha ovqat tashib payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga va Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga ovqat tashib u zotni hollardan xabar olib turadilar. Va mushriklar Nabi sallallohu alayhi va sallam bilan birga Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning xoh o'liklari, xoh tiriklariga diya, tuya va'da qilishadi. 100 ta tuya. Kim 100 ta tuyani olmoqchi bo'lsa, shu ikkita odamni topib bersin. Butun arabni chavondozlari, yon atrofdagi qabilalarning pahlavonlari bu ikkita o'zlarining fikrlaridagi qo'shtirnoq ichidagi ovga harakat qilishadi. O'sha paytlardan birida Makka mushriklari izlarni ortidan qidirib kelib, Savr g'origacha kelishadi. Shunda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu mushriklarning yaqinlashib kelayotganini ko'rib, tashvish qilib yig'lashni boshlaydilar. Bu hodisa to'g'risida juda ko'p voqealar ko'p. Hatto har turli to'qilgan badiiy obrazlar ham ko'p. Sahih rivoyatlar bilan kifoyalanamiz. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning tashvishlari Nabiy sallallohu alayhi va sallam uchun, islom uchun, din uchun bo'lgan tashvishlari yuzasidan yig'lashni boshlaydilar. Alloh subhanahu va taolo bu hodisa to'g'risida alohida oyati karima nozil qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain id huma fil ghari id yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها صدق الله العظيم. توبة سورة سنين 40-chi آيات. الله سبحانه وتعالى پیغمبر صلى الله عليه وسلم بلن برگه أبو بكر صدق رضي الله عنه مكة'dan مدينة'ye هجرتلرنه hodisasi haqida bu oyati kalimada bizlarga xabar beryapti. Eslang. Allohga uning rasuliga kim? Allohga uning rasuliga kim yordam bersa, yordam bersanglar, batahqiq unga Alloh taolo yordam beradi, nusrat beradi. Eslang. Muhammad alayhi salatu vasallamni kofirlar, kofir bo'lgan kimsalar, mushrik bo'lgan kimsalar o'zlari yashab turgan mamlakatdan chiqarib yuborishdi. Robbim Alloh degani uchun, dinimga e'tiqod bilan amal qilaman deganlari uchun mushriklar Nabiy sallallohu alayhi va sallamni oilalaridan haydab chiqarishdi. Ikki kishi g'orga kirib, g'orda turgan paytlarida eslang payg'ambarning sohibi iz yaqulu li sahibihi payg'ambar o'zining sohibiga ya'ni Muhammad sallallohu alayhi va sallam Abu Bakrga Qur'oni Karim Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni sohibi deyapdi. Abu Bakr Siddiq haqlarida sohiblariga aytyaptilarki la tahzan mahzun bo'lmang innalloha ma'ana Alloh biz bilan birga. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni nimadan mahzun bo'lganlari to'g'risida mufassir ulamolarimiz, hadis shorihlarimiz ochiq-oydin bayon qilishgan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu endi qo'lga tushib qolyapmiz.
bizni o'ldirishadi deb o'z jonlaridan tashvish qilib yig'lamaganlar. Abu Bakr Siddiq endi ey Allohning rasuli, sizga nima bo'ladi? Ey Allohning payg'ambari, dinga nima bo'ladi? Hozir mushriklar bizga hujum qilsa, bizni qatl qilsa, din, islom nima bo'ladi deb tashvish qilganlar. Mana shu tashvishlarida bandalik yuzasidan titroq tutib, iztirobga tushib yig'lashni boshlaganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Bakrga qarab, "La tahzan, mahzun bo'lmang. Innalloha ma'ana. Alloh subhanahu va taolo biz bilan birga axir" deb u kishining ko'ngillarini xotirjam qildilar. Fa anzalallohu sakinatahu alayhi. Ana shu paytda Alloh subhanahu va taolo sakinani, qalb xotirjamligini nozil qildi. Va ayyadahu bijunudin. Shunday bir askar bilan quvvatladiki, lam tarawha. Uni hech kim masalan bu yoqdan ko'z bandalik ko'zi bilan tikilgan paytingizda ko'rmaysiz. Shunaqa askarlar bilan Alloh subhanahu va taolo ularni quvvatlantirdi. Mana bu oyati karima to'g'risida qancha gapirsak oz. Alloh subhanahu va taolo payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi vasallamga sahobalik nomi bilan sharafi bilan zikr qilib eslayotgan zot Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bo'libdi. Va o'ta og'ir vaziyatlarda Alloh subhanahu va taoloning payg'ambari ey birodarim, ey sohibim, xafa bo'lmang, mahzun bo'lmang, Alloh biz bilan birga degan bashoratni beryaptilar. Alloh bir banda bilan birga ekanligini his qilishlikdan ko'ra quvvatli iymon bo'lmaydi insonda. Odamlar bilan, insonlar bilan gaplashsangiz, hamma odam Alloh uni yaxshi ko'rishligini orzu qiladi. E'tibor bersangiz, g'ururga ketgan odamlarning deyarli barchasi Alloh men bilan deb o'ylaydi. Lekin dar haqiqat Alloh siz bilan birgami? Dar haqiqat Alloh biz bilan birgami? Haqiqatda Allohning aytganlarida biz sobit turibmizki, Alloh biz bilan birga va bizni dushmanlardan o'zining askarlari bilan himoya qilib bizga sakinani, quvvatni berayotganligini haqiqiy ma'noda tan olib isbotlay olamizmi? Mana bu savollarda bugun biz juda ham nunoqmiz. Nima uchun? Shariatga amal qila olyapmizmi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning izlaridan ketyapmizmi? Musulmonlar o'zaro bir-birlarimizni islomiy birodarlik bilan yaxshi ko'ryapmizmi? Va biz islomimizni, birodarchiligimizning kelajagi to'g'risida tashvish qilyapmizmi? Qalbimizga mahzunlik tushyaptimi qiyomat alomatlaridan, oxiratning qo'rqunchidan? Dinimizni dushman tomonidan hujumga uchrayotgan paytida buning endi kelajagi nima bo'ladi degan tashvishni qila olyapmizmi? Mana bu savollar bizlarni sahobalarning hayotlarini o'rganganimizda qiynash kerak. Biz ayta olamizmi Alloh subhanahu va taolo biz bilan deb? Atrofimizga nazar solsak, sahobai ikromlarning hayotlaridan o'rnak oladigan namunani topa olyapmizmi? Yoki sahobalarning boshlariga tashvish yog'dirgan, faqat va faqat musulmonlarni o'zaro urushtirib, musulmonlarning o'zaro ichidagi ig'vo tuhmat bo'xtonlarini tarqatish bilan shug'ullangan toifalarning balosiga mubtalo bo'lyapmizmi? Mana bu savollarga biz javob topishimiz kerak. Biz ergashayotgan odamlarimizni, aytilayotgan gapning egalarini kimligini bilishimiz kerak. Ana undan keyin Alloh biz bilan birga degan sharafli gapni gapira olishlikka haqqimiz bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ergashgan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning kelajak tashvishidan yig'lagan paytlarida Alloh subhanahu va taoloning payg'ambari sohibiga Abu Bakrga qarab la tahzan innalloha ma'ana dedilar. Mahzun bo'lmang, Alloh biz bilan birga dedilar. Mana bu sharaf, mana bu yutuq sobit qavl egalariga iymoni